Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Hurmatli obunachilar, akavollar, bugun dala sukalar Muhammad Ali Anjon mashina bozoridan Ali Uskanaklar sayrlab takala mashina bozor kelganmiz. Akavollar, mashina bozoridan e'tiborlarga dehqonlardan arzon-arzon Nexia bir Nexia ko'rsatib qo'yganman. Videolar uchun tayyor ekanlar, videoda bo'ldim. Hozirlarga namoyish etib beraman videolarni. Videomiz bosh ekanlar 2007 saqlangan Nexia bir ko'rsatdim ekanlar. 26 ming probegi bor ekan xolos. Saqlangan toza mashina ekanlar, lyuks variantda. Vashiya akalar masla moshina ko'rgan odam havas qiladi. Akalar moshinani zo'r qilib videolarga olib berdim, naqd pulga arzon qilib berishadi, uni narsaga savdosi yo'q ekan. Kelgan akalar moshina bozorida past video, bugungi videom ichida 90-80% moshina dehqonlardan, ya'ni o'zlari nomida bo'lgan o'zlarini moshinalarini akalar dehqonlardan so'pga qilib qo'ydim. Ko'plari videoga oldirmasa ham aka dehqonchilik ekan-ku, nomeringizni qo'ying. Ajoyib, biz bir xalqimizga aka bir dehqonga moshinangiz to'g'ri kelib qolsa, narx navosi olishadi. Akalar sizlar uchun ma'lumotlarni olib qo'ydim. Hurmatli obunachilar, Nexia bozorida Nexia bir Nexia kelar bosilib ketgan bir 10 qatorcha bu bordi. Akalar bugun mashina bozorida odam bosib qolgan bozorda odamlardagilar uje mana pishchilik boshlandi, pullar ko'paydi. Akalar hamma mashina bozoriga kelib mashinalarni olyapti. Bu safar ayta olaman, olgani kelganlar juda ham ko'p. O'tgan safar to'rayotgandim, ko'p tomoshabin kelib ko'rib ketyapti. Narx-navosini hali baraka qilmayapti. Qo'lni qismayapti. Unaqa narsa bo'lmagandi, lekin akalar bugun bozorda baraka bo'layotgan mashinalar ko'zimdan oldimdagilar 2-3 ta mashina ko'rdim. Mashina ichida o'tirib olib baraka qilib o'tirishdi. Syomkalarni ham so'rab-so'rab qilib qo'yganman, qo'shtirganlarni. Xullas akalar videoda qattiqini syomka qilib qo'yganman. 1000 puli borga Nexia 2 ko'rsatganman, 2014-2013 ming puli borga Nexia ko'rsatganman, 1500 puli borga yana bitta Nexia ko'rsatganman, 1.5 puli borga bitta yaxshi Nexia bir akalar o'zaro kelishuv variantga bankni qo'shmasa aytib akalar savdolarni qilib qo'yganman sizlar uchun. Akalar, videoni boshlab yuboryapman. Ters like bosib qo'yasizlarga umid etaman. 2 yillarda kichkinagina mehnatchasini qadrlagan holatda like bosib, podpiska bosib qo'yasizlar. 200 mingta bo'lishimizga bor yo'g'i bir 20 mingta 18 mingta odam yetishmayapti xolos. O'sha odamlarga yig'ib yuborishimiz kerak. İyun oyida 200 mingta obunachi qilishimiz kerak. Oldimizga qo'ygan katta maqsad mana shu. Qani akalar, sizlardan podpiska Ali Us Muhammad Ali ukalardan zo'r qilmayadini qilib berish. Boshladik. Ustoz Labbay, sizga bir savolim bor edi. Beringiz. Yubor degani nima degani? Yubor degani Rossiya davlatidan turib Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va O'zbekiston davlatlariga eng qulay narxlarda pul yuborish imkoniyatini beradi degani. Endi angladingizmi? Angladim ustoz, angladim. Anglagan bo'lsangiz juda ham yaxshi. Yubor ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Yubor. Topganingiz barakasi bilan. Sof savdodan yangi mavsum. Xo'p, minoksidil mahsuloti 5, 10, 15%gacha bor. Uchtasi birdalik, italiyanki effekti zo'r bo'lyapti. Semiraman degan insonlar uchun jenshin mahsuloti, samyunvan va red jenshin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari effekti juda ham zo'r bo'lyapti. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalni pastali, oq dog' va psoriaziga bizdan davo olgan klientlarimiz juda ham ko'p. Ozdirish uchun Chorni Pantera, Fadzor, Valsini, Bobbi mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. Xo'p, akaxonlar, boshlab yuboryapman videoda. Bugun akalar sizlarga videoni boshida xudo xohlasa Nexia 1 da ishqibozlar uchun hurmatli obunachilar saqlanganidan probegi o'zidan 2008-yil ishlab chiqarilgan akalar so'ns motordan Nexia 1 namoyish etib qo'yaman. Aka, qayerda mashinasi bu Nexia 1? Marg'ilon. Akalar, Marg'ilondan kelishdi. Probegi 26 ming mi? 27 ming. Akalar, bosib o'tgan masofasi bor xolos, undan ko'p emas. Hurmatli obunachilar, mashina tozami bu? Toza. Kelasiga vashi tegizmagan. Akalar, umuman kelasiga tegmagan toza mashina. 100 tali akalar gazam qo'yib qo'yishgan, hali motoriga kulish tegmagan ekan do'stlar. Mana sizlarga. Akkumulyatorlari delkor yangi holatda, rollari gidravlika, panoramika g'otlari akalar yaltirab yotdi. Xullas akalar, havas qilsa arziydigan Nexia 1 mana sizlarga. Hozir narx-navosini so'raymiz. Iloji bor, chunki arzon qilib beraman deyishyapti. 4 ta balon holatlari yangi holatda. Endi salonlarimiz akalar polni lyuks holatda. Chiqollar yo'q, masojni qo'yib qo'yishi, u yerdagi maytofonlar ishlab yotibdi. Mana sizlarga 27 ming mashinamiz probegi bor. Hamdan Sober bu yerda akalar kuylab yotibdi. Poliklari bor. Hammasi akalar yaxshi holatda. Ko'rib ko'rasizlar mana. Like bosib qo'ying akalar, kommentga yaxshi bitta niyat qilib qo'yinglar. Barchamizga nasib qilsin shunaqa saqlangan Nexia 1 rasodlari yo'g'idan, probegi ozidan, zapaski bo'lim kuluch hamma yo'g'i borlar akalar. Minish nasib qilsin xudo xolasa. Bu aka nech pul deymiz ya? Nexia 1 chiqiboslarga arzonroq qilib beringiz, hoji borchi sotib olishga buni. 7200. 7200 kamini qilib beryapsiz. Bozor qimmat sinamayaptimi bu aka buni? Yo'q. Qancha qildi so'ramasa?
6700 ga beraman. 6700 ga nak pulini qildib bermadingiz. Yaxshi. Variant bank? Yo'q. Bank bo'lsa bo'laveradi. Bank kelishaveramiz. Telefon qilib yo'g'ini aytib o'tasiz. Qancha pul borga qanaqa chiqarib berishingiz? Yaxshi, nomeringizni aytib bering. 90lik 322 3529 35 raqamlarga telefon qilinaveradi. Charchi men savdoz bersa. Xo'p, buni qo'shib kelsak bo'ladimi, boy akalar? Assalomu alaykum. Qo'shildimi yo bular? Gap egalar akalar uxlab yotishibdi ekan. Nechchi buninglar, aka? Assalomu alaykum. 2009. Qayerdan mashinasi bu? Akalar, Anjon shahrida mashinasi 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Ana sizlarga Nexus 2 oppoq svetda 1.6 donsin bu? Ha, 1.6 dons motordan akalar rollari sparkli qo'yib qo'yishgan. Mashinamiz old tomonidan ko'rinishlari. Oldi ochiq ekan, yaxshi. Yuramiz. Ey, ama kiraskan nima deydi endi bunga? Kiraskasi bor, yo'qmas. Kiraskasi bor. Doza dehqonchiligi mashina? Gap yo'q. 1.6 dons motor, 2009, akkumulyatorlari jaz, rollar gidravlika, gaz qo'yib qo'yishga 100 talim. Motor yangi qilib qo'yildi. O, akalar, mana sizlarga. Minishga tayyor motor qilib qo'yishgan. 100 talik gazi bor. Oladi, minadi. Oladi, minadi. Padarlik otlarimiz yaxshi holatda. Ustidirlar yechilmaganmi buni? Ha? Ustidirlar yechilmaganmi deyman? Bilmayman. Bu haqida ma'lumot kelgan emas. Ko'rsatib olish kerak ekanda, ha? Balonlarimiz akalar to'rttasi yangi holatda tayyorlovkalari bor ekan mashinamizni. Hamda ana linoning poli hammasi joy-joyida. Ha, polvon, nima gap? Prebi qancha edi buni? Chiqol, pixol, magnetofon, richak hammasi bor. Mashinamiz prostoy gidravlika bo'lyapti akalar. Ana sizlarga ko'rib ko'rasizlar, Anjo shahrida mashinasi asosiy dehqondan. Hadovoy korobkaga ham javobdi. Motor qilib qo'ygan ekansiz-ra, amak? Motor qilib qo'ydim. Hadovoy korobkasi qanaqa buni? Yaxshi holatda. Nech pul deyapsizlar boy aka buni narxini, aka? Dadam bular, aka. Amak, nech pul deymiz endi narxini? 5000 deyapmiz. Akalar, 5000 dollar kami bor. 100 talik termometrdan gazi. Qani ich polvon? Zapaska balon, diskalari joy-joyida. Gazi 100 talik hamda pollari bir to'g'ri ko'rib qo'ya berasizlar. Yaxshi. Nech pulga bermadingiz sir bo'lmasa buni? 5000 dan. Endi keldim hozir. Hozir keldingiz. Oy uchmagani hozircha. Pul ozgami deb qo'y, variant bank pul ozgi. Nasiyaga savdosi yo'q. Yaxshi akalar, nasiyaga savdosi yo'q, faqat naqd pulga ega. Nomeringizni aytib qo'ying. 602. Nechchilik? 91. 91lik 602. 1520. 1520 telefon raqamlariga telefon qilishaversin, ha? Gap yo'q. Sog'lig'ingiz joyida bo'lsin. Jarchi men amak. Ana yana bitta Nexus 2 oppoqdan bor ekan. So'raymiz. Assalomu alaykum. Sizdan amaki mashina? Qo'shib kelsak bo'lami yutib kel. Nechchi buningizlar? 14. Akalar, mashina bozorda odamni ko'pligini qaylar ekan hozir. Nexuslar ham bir bilmadim, bir 10 qator yaqinib ketgan ekanlar. Nihoyat Nexus 2 ko'p, Nexus 1, Nexus 2 bosib ketgan. Iloj bor, sizlarga yaxshi ko'rsatish harakat qilyapman. Buningizlar 2013. 2013-yilda ishlab chiqarilgan. 172 mingmi? 173 ming mashinamizning probegi bor. Akalar, sons motor bo'lyapti bu. Kiraskasi 20% ekan. Mexanika mashina, metan gazi 100 talik. 100 talik termometan gazi bor. Mana, bo'lni ko'rib ko'rasizlar. Yaxshi kapot ostlari. Yechilgan, yechilmagan ekan ustidirlar. Yechilgan. Ustidirlar yechilgan ekan. Akkumulyatorlari jaz akkumulyator. Yaxshi. Buni variant 2500 pul borga beryapsizlar ekanda. Kiraskasi qayerlarda? Kiraskasi Kirillo bilan kapot. Akalar, Kirillo hamda bu tomon Kirillo hamda kapot ustida kiraskasi bor ekan. Tayyorovkalari bor. Yaxshi. Prosto gidravlika deb aytib o'tdim. Yana qaytarib qo'yaveraman. Salonlari polni zavod tushgan. Linoleum sinchi qo'l hammasi joy-joyida. Kolonkalarigacha akalar turibdi. Rad moy o'ziniki. Yo, orqam bitta bosib qo'ying aka. Mana polni ko'rib ko'rasiz. O, burchidagi qizil kropka nimaga u? Zadni yurganda hali nima orqada nimalari bor? Nimalari bor? Nimasi? Mola ekran, devor yaqinlashyapsa chiqildi. Ux, bular haligi nimasi bor ekanda? Gap yo'q akalar. Mana polni akalar ko'rib bo'lsa, pollar yaxshi holatda, 100 talik termometan gazlari bor akalar. Yaxshi. Xo'p, nech pul deyapsiz bo'yga naqdiga buni? 5500. Akalar, 5500 dollar akalar kamini qilib berishar ekan. Komment yozib qo'yinglar, agar zadni yurganda devor yaqinlashganda zug' bergan vibratsiya, shuni nima deylar ekan, nomini shuni komment yozib qo'ysa albatta o'qib chiqish qiziq bo'ladi. Nech pulga bermadingiz bu naqd pulga? Buni hali savdo qilishgan yo'q. So'ragani yo'q, realni oluvchi bo'lgani yo'q hali. Variant 2500 pul borga beryapsiz, bankni qo'shmasdan. Necha oyga berasiz? 6 oy. Akalar, 6 oyga 2500 pul borga variantga savdo qilib berishyapti. Bankni qo'shmayapti, endi bankni qo'shsa foiz ko'payib ketadi.
variant 2500 600 yarım kilo savdosu bor. Nömeriniz aytib qo'ying. 93-lik 760 94 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchamang, savdosi bersin. Qo'shib ketdim bo'y aka buni. Buni sizdanmi mashina? Yo'q, mana. Lasetti'mi? Qo'shib ketdim Lasetti'ingizni. Bəli. Neçə bunu ilə? 2009. 2009. Akalar, Anjon maşını bazarından, Nexi 2 Nexi bilan qatordan sizlərə 2009 Lasetti 1.8. 1.8 aklar motorunu qoşub getiribmən. İndi Nexi ilə qatora kəyib aspoyki Nexiyanı puluğa verəmizmi bunu deyəndə? 2.5 kəmi var. O? Nexiyanı puluğa 6.5 kəmi var. Yaxşı akalar, ana sizlərə. Hop, probeyi qancə yürgən aka bunu? 900 min yürgən. Ha, bes konserv bormuyor bunda? Həmə yoxu bu. Gəp yəgədir. Qancə yürgən? 900. 900 ming mashinamizni probeglari bor. Mana, chexol, poli, kelinorim, hamma yo'g'i joy-joyida. Hozir uchun Instagram sahifam uchun akalar videoga olib ketaman. Albatta Instagramga o'tib obuna olib qo'yinglar. 50 ming obunachi qarab ketyapmiz. Rasxodga nima deydi buni boyaga? Nimasi qanaqa kami bor? Oladi, minadi. Gap yo'q, oladi, minadi. Gaz 100 talik. Minib, yaxshi, nazarasi qursan oladi. Gap yo'q, oldin minib ko'rsin. Kelsin, ko'rsin. Mashinaga yaxshi. Mashinaning holatini ko'rsin akalar. Keyin pul san o'radi notarius deyshyapti. Mana pollar. Zapaska bor, diska bor, gaz 100 talik deb birmita. Kraska nima degandingiz? Polni. Akalar ustib, polni yasichit. Qorani ustiga akalar o'zini mana shu qorani sef qo'yishga. Kami bormi aytgan pulingizdan? Nech pulga bermaysiz ro'masa? Birinchi bozor hali dadil sotib 6000 kam borganmiz, nech bilgandingiz? 6.5 ming kamini qilib berishyapti. Nasiyagach pulozga. Qancha bo'lsin cho'ntagida? Hoz qaytarib yuboraman. Ishna qilaylik aka, qancha bo'lsin nasiyaga puli borgan? Hali 3-4 ming bor. 3 ming puli borga berasiz. 2 oygacha ajdaniyasi bor. Bank qilib berasiz ekan unda? Bank, barter. Qancha pul borga chiqarib berasiz bankda? Hali 2.5 3000 puli bor. 2.5 puli bor ekanlar, 3000 puli borga bank orqali savdo qilib berishyapti. Nomer aytib qo'ying boy aka bunga. 91-lik 603 5262 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Bitta qatar ekanlar, men sizlarga salonlarni qayta ko'rsatib qo'yaman. Ana sizlarga. 1.8 dan ana 2009 Lasetti. Qayerda mashinasiz o'zi bu? Qayerda bo'ldi? Asaka. Akalar Asaka yo'lini mashinasi. Charchamay. Nexia birlardan. Sizdan boy aka mashina qo'shib ketsam bo'ladimi buni? Shart emas. Narxini bilib ketsamchi. Bilaveraman qanchaga? 50 chi. 2000. Ma'lumot to'g'ri bilib qo'yasizlar, 2002 ni Anjon mashina bozorida 3000 dollar kamina qilib berishyapti. Bitta ma'lumot deb ham, nima demas, charchamang. Nexia bir oppog'idan bor ekan, buni so'raymiz. Bu ham sizdanmi? Narxini aytib qo'ying buni. 3.5 50 chi. 2001 3.5 ming dollar. Nexialardan qo'shyapmiz. Ana sizlarga Donusdan bor ekan, oppog'idan bir olchi. Qo'shamiz uchun. Assalomu alaykum. Aka, sizdan mashina? Qo'shsi bo'lar ma'lumot. Necha yil? 2012-yil. Aha. Kraskasi top-toza. 352 ming turgan. Toza mashina. Puli ham arzon. 5300 dan ishot beraman. Qayerda mashinasi bu? Andijondagi. Akalar, shaharda mashinasi 2013 desa? 12. 2012. Toza mashina. Probegi? 352 ming mashinamizni bosib o'tgan akalar, masofasi bor. Mana sizlar 2012 akalar tozalardan so'raganlar uchun Nexia akalar namoyish etib qo'yibman. Motori menga 1.6 dons bo'lsa kerak bu. 1.6 dons motor akalar, mana sizlarga. Rollarimiz gidrolik, gazi bor, 100 talikmi? 100 talik gaz, podranklar yaxshi holatda. Akkumulyatorlar yaxshi. Usitirganmidi aka buni? Turibdi joy-joyida, usitirlar yechilmagan, toza mashina. Akalar, petno ham yo'q ekan. Yaxshi. Akalar 5300 dollar kamini qilib berishyapti. Qancha bermas aka sir bo'lmasa shuni? 4800. Prostoy gidrolik bu, 4800 naqdiga sotishmabdi, qo'shganiga berishadi. O'tgan mashina bozorida qilishganda naqdiga. Yaxshi. Bitta shu gidrolik prostoy ekanda, ana pol nisonlari, chexol poliklari joy-joyida. Nomingizdan mashina? Genda yurishibdi hozircha. Dokumentlarga javob akalar. Akamiz o'zlarini birgalikda ishlaringlar bitadi. Ana sizlarga. Xo'p, orqa tomonlari, pollari yaxshi, zapaska balon diskalari bor, kulishlari ham joy-joyida. 100 talik temir metan gaz balo. Toza 2012. Yaxshi, nomer aytib qo'ying aka bunga. Nomer. 97-lik. 975 07 76 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Nasiya bermasmidingiz buni? Nasiya bermayman. Sistraga faqat ha. Barter bor lekin. Barter qana mashinaga? Devoli bo'yiga. Sizga bo'ldi, ha? Gap yo'q, charchamang aka. Fon egasi yo'qmi-ka? Bor, qo'yaman. Bu ham sizdanmi? Nechchi buni ila? 2009. Kraskasi bunda. Akalar 2009 30-40% mashinamizda kraskasi bor ekan.
Qayerda mashinasi bu? Bu ham shahardagi. Akalar, Andijon shahrida mashinasi bo'lyapti. Yaxshi, hozir ko'ramiz. O, lüks konser ekan-da bu aka. Ishlaydimi? Sitli ichmagan. Konser ishlaydi mi ishlamaydi? Ishlaydi, yaxshi yigit ishlaydi. Akalar, xullas ustasini ko'rsatish kerak ekan-da buni. Hozir katta bo'lib qarib qopti akalar nimalari. Konserlar, ana pol, ne, padaraklar yaxshi holatda. Ha, endiklar rolamiz gidrolika 100 ta gazi bor. Motorlarga javob aka buni. Motorlarga javob. Kapot ustiga kelasi kelgan? Ha, kelasi kelgan. Mana shu yerda akalar pitnosi bor ekan mashinamizning kapotining ustida. To'tta balon holati yaxshi holatda, 340% kraskasi bor, tarifkalari joy-joyda. Lino'ning Pollux vechi xol hammasi yaxshi. Luks holatda mashinamiz, konditsioner bilan birgalikda, luks konditsioner. Qancha yurgan degandingiz? 385 000 bosib o'tgan masofasi bor. Yaxshi. Xo'p. Nech bo'ldingiz aka buni? 4300 Akalar, naqd pulga 4300 dollar kamini qilib berishyapti. Aka, nasiga berasizmi mana shunisini? Buni ham shtiriga. Qancha qildi bermadi sir bo'lmasa? 3800 ga bermadi. 3800 naqd pulga sotishmadi. Nomeringizni aytib qo'ying. 97lik. 97lik. 975. 975. 0776 raqamlariga telefon qilinglar. Javob ayirishtirishlar. Bemal, meni ko'ra oladi. Sochim. Buni qo'shib ketsak bo'ladimi aka? Assalomu alaykum. Sizlardanmi? Xo'p, ko'rishamiz. Egasi kelmagan buni? Qo'shib ketaveraman aka buni. Necha yil? 2010. Bu ham 1.6 akalar motordan. Akkumulyatorlar sezon. Xo'p, rollarimiz prostoy ekan bunda. Gazi bor, 100 talik. 100 talik termometan gazi 2010 mashinani edi. Yaxshi, rasodlari yo'q bunda? Javob, ha? Akalar rasodlari yo'q, javob. Xo'p, mana akalar faralar ko'rib ko'rasizlar, yaxshi turishlariga javob. Mashinamiz to'rtta bola holati yaxshi holatda. Tayyorlovkalar qilishmagan buni. Qayerda mashinasi bor aka bu? Akalar Jahon bozoridan kelishibdi. Mana Chexol Polklonim hammasi bor. Probeg qancha? 590 000 mashinamiz bosib o'tgan masofasi bor ekan. Mana. Bo'lni salom. Javob, yurishtirishlariga. G'irt prostoysidan ekan bu? G'irt prostoysidan. 100 ta termometan gaz. Aka, nech bo'ldingiz buni sotishga? Arzonroq qilib ayting, olib ketsa obunachilar. 36 millionmi yo dollar aytyapsizmi? Akalar, kommentda albatta yozyapsizlar doim. Uka, millionda gapirsin, dollarda aytyapsan, aka xonlar. Vodiyda pasti 80-90% akalar mashinalar dollarda savdosi bo'ladi. Shuncha 36 deyapdan so'rab ham ketyapman, 3600 dollar deyapsa, qani bor. Qancha bermadingiz buni aka? 3600 beraman oxiri. Bo'lishimi? Ha. Akalar, bo'lishi tochka finishi ekan. Yaxshi. Variant bank? Yo'q, bank qoladi. Variantni bermaysiz. Bank qoladi. Yaxshi, nomeringizni aytib qo'ying. 99 499 430 96 97 telefon raqamlariga telefon qilinglar akalar. 3600 dollar bo'lishi. Ukundan kami yo'q, faqat kelishib olib maslahatlashib telefon qilsin deyishyapti. Nomerlarni olib qo'ydik. Egasi bormi Nexia birda? Egasi yo'q. Sizdanmi? Nechchi buning? 2006 Luxe konserdan ekan bu. Rollari ham gidravlik. O? Rollar ham gidravlik. Qayerda mashinasi bor aka? Shahrda mashina. Qancha shahrda mashinasi akalar? Gazi 100 tali. Gazi 100 tali temir balon. Kraskami deb qo'yib bunga aka? Kraska abshit bo'lgan, rangi mana qa dilipin rangida. Ha, stalnoy bo'lgan ekanda? Yo'q, stalnoy emas mana qa. Ha, bu ko'kdanmi? Ko'kdan. Ha, bo'ldi gap. Lekin bu turda yechilmagan uzuniki rangi. Aka xonlar, qaranglar, luks konser bo'lyapti. Mana qakalar, ko'k delfin svetda bo'lgan ekan o'zi, oldin radnoy sveti, keyin o'qni yaxshisiga sepilganmi bu? O'qni zo'riga sef qo'yishgan ekan. Mo'shlaydim ishlamaydim. Akalar, konditsionerlari ishchi holatda. To'rtta bana holati yaxshi. Tayyorlovkalari bor. Andijon shahrida mashinasi bu. Javob yurishtirishlariga. Rasoddan nima deymiz? Rasoddan bo'y aka. Qattiroq ochasiz. Bitta yuz ochmang, sindirib qo'y. Ne, simsim desiz ochasiz. Simsim akalar, login parollari bor. Chihollari bor, poliklari bor. Lino'ning qilinmagan ekan, qishga yaqin o'zlar qilib olasizlar. Ana polni salom. Probeg bormi yo'q bunda? Probeg 376. 376 ming bosib o'tgan masofasi bor. Dokumentlarga javob. Ha, dokumentlar. Dokumentlarga javob. Yaxshi. Qanchaga bermadingiz? Bozor ko'rib, endi ko'ryapti. Qancha qo'ydingiz unda? Buni 4 kami bor degan. Akalar, 4000 dollar narx qo'yishibdi. Hozircha realni oluvchi bunga bo'lmayapti. Aka, chota narsaga berishmayapti-da bozorda hech kim berib qo'yasizmi o'zingiz? Bank qilib beraman. O'z yordam berasizmi? Yetmagan. Qarang, obunachilar yomon narsiyachilar ko'pda. Eng ozda shuning tugida qancha pul bor telefon qilsan aka bankka?
Mingga chiqami? Yordam berasiz o'zingiz. Akalar, 1000 dollar puli borga akamiz narsaga savdo qilib yuboryapti. Bosaverasizlar, ya'ni bank orqali nomlarga olib o'tib beradi. Aka uje o'yindan chiqib ketadiganlar, mashina ofitsialni, zakoniy qonun tarafidan akalar nomlarga o'tib ketadi. Bankdan chiqib ketgan qarzlar nomlarda bo'ladi. O'zlar bir yakka yordam berishadi. Aytib qo'ying nomer. 90lik. 141 37 37 raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchamang, savdoingiz bo'lsin. Egasi bormi-ka aka? Nechchi buning? 2004. Kelasikasi qanaqa buni aka? 10%. Naqdiga nechchi bilyapsiz uni? Naqdiga 3.5. 3500 kami bor. Akalar 2004 3500 dollar kamini qilib berishyapti. Kelasikalari bor. Dons motor bo'lyapti bunisi ham, rollari gidravlika, a? Rollari gidravlika. Yaxshi, 100 talik gazi ham bor. Bitta savollar ko'rsatib qo'yavering. Aka nomer qaytarib qo'yaminga. 90lik. 141 37 37 raqamlariga telefon qilinaveradi. Aytdim. Gapni charchamang. Kim mashinasini qo'shib qo'ying yana. Tekin reklamalar keldi mana. Olib qoling, kelib qoling. Nechchi yil? 16 yil. 2016. Aha. Kraskasi. Kraski kapot kiloda bor. Kapot kiloda kraskasi bor. Probek? Probek 4000. Akalar, yili yangisidan bo'lyapti bunisi. 2016. Oxiri 16 chiqami, 17 bular? 16 to'xtagan. 16 oxiri. Uzib chiqib qoldi. So'nggi avlod ekanda bu, akalar, so'nggi avlod mana sizlarga. Kelasgan qancha degandingiz? Kapot kirilo. Kapot kirilo 4000 probegi bor. 4000 bosib o'tgan masofasi bor. Sons motor bo'lyapti. Voy, hozir o'tamiz, kim chaqiryapti? Sons motor. Rollari prosto, gidravlika akalar yo'q, mashinamiz rollari unaqa emas. Patronaklar yaxshi holatda, gazi bor ekan. 100 talik tebrim aytamanmi? 100 talik tebrim aytaman. Yaxshi. Javob bo'lganingiz hamiglaringiz? 2 oy bo'lgan. Motor qilingan. Yo'q, tayyorlab qo'yibsizlar-da, ha? Akalar, men ichki tayyor, 2 oyni qilib qo'yishdi mana. Bundan xavotir olmasa men olaverasizlar. Qancha ketdi ma'lumot o'rnida motorga? Nech ming qilib ketdi? Motorga 4 million 700 ming sarflabdi. 4 million 700 ming so'mga motor qilib qo'yishgan. Tayyorlovkalar joy-joyida mana. Mashinamiz prostoyda, g'irt. Chixol, poli kilonlari joy-joyida. Probeyda aytib o'tdim. Maytifolar zavodski o'ziniki, prostoy mashina. Endi bu yerdagilar odam o'tirib shuncha ko'rsata olmaymiz. Orqa ochiq, ha? Orqa tomonlari ochiq. Mana. Qani, ko'ramiz-da mana. Kulishlari bor ekan. Zapaski balon yo'q, pollari yaxshi. Zapaskasi bor. Uyda olib berasizmi? Ha. Mo'n surogodingiz ko'pmi? 100 talikdi. Tebrim aytingizni, surogodingiz. 18. Gap yo'q. Sotishga ayting boyaki, buni sotinglar aka, obunachilarga. Nechi bildingiz? 5000 dan o'tib beraman. Akalar, mana sizlarga. Aliuzdanman desa, telefon qilib, akalar mana Aliuz kanalidan chiqib, hurmatli obunachilar, yili oxiriga qadar so'nggi avlod yili yangisidan 2016 ni 5000 dollar akalar mashina bozorida kamina qilib berishyapti. Kapot kiloda kraskasi bor xolos. Qolgan joy radda o'ziniki 400 yurgan masofasi bor. Akalar, bosish kerak. Nexia birdi puliga Nexia yili yangisidan topib qo'yibman sizlar uchun. Aka, nasiyaga berasizmi obunachilarga? Nasiyachilar yomon ko'p ama. Beramiz, 1.5 ming bilan chiqarib yuboraman. 1500 pul borga bank. Yordam berasiz birgalikda. Ha. Akalar, pul ozlarga 1500 ga bankiga ham akalar qilib berishar ekan, o'zlari birgalikda. 5000 dollar kami bor aka hozir. Bosaverasizlar mana. Yili yangi mashina bozorida eng arzonlaridan biri hozircha mashi bo'lyapti. Balki yursam akalar 2016-2015 larda bundan ham arzon, masalan 3.5 ming, 4 mingga chiqib qolar, lekin biz videoda aynan mana shu 5000 dollar eng arzoni bo'lyapti. Davom etamiz. Nomer ayting. 97 lik 165 85 85 lik raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchamang, savdoingiz bersin boy aka. So'raymiz yana bitta hamta. Bormi-ka buni egalari aka, sizlardan emasmi? Egasi bormi buni? Egasi yo'q, afsuski. Egasi borlardan so'raymiz. Yaxshi, buni qo'shdik. Sizdan emasmi boy aka mashina? Qo'shib qo'ysam bo'ladimi ma'lumotini buni? Qaysi nima? Aliuz Zerikishdan Umituz. Qo'shib o'raymi? Nechchi buninglar? Monitori ham bor ekan-a? Gap yo'q. 100 dollar monitor. O, mehri berilgan mashina. Nechchi buninglar? 10. 2010. Qayerdiki? Oltin ko'ldan kelishdi. 2010. Sons motor, roli gidravlika, akkumulyatorlari yaxshi. Gaz bor, padralnik rollari yaxshi holat padralniklar. Roli gidravlika. Qayerda pitnolar? Bu eshik bilan karniz. Eshigida, old eshigida hamda bu tomonga karniz, kraskasi, pitnosi bor. Probeg qancha edi? 416. Balonlarimiz yangi holatda. 416 ming mashinamiz bosib o'tgan masofasi bor. Tayyorlovka qilingan. Polk nomerlari chiqib, hammasi joy-joyida. Mana. 416 ming mashinamiz probegi bor. Lüks holatda, roli ham gidravlika buni. Lüks, beskansel. Kanseri yo'qdan xolos. Akalar mana.
bitta monitorni ko'rsatib qo'ydi, boy videoda boshida aytib o'tgandim, ishlaydi u amaki, ishlaydi. Nichay qo'yib qo'yishgan monitorda kichkinagina monitorchasi bor. Yaxshi, bu ham sal bo'lsa ham haligi. Ha, e'tibor tortadigan narsa bu ham. Xo'p, yaxshi, 100 talikmi bu, nechtalik? 75. 75 talik termometrdan gaz balon bor. Ochilam bu ko'rsam, bitta obunachilar ko'rsatib qo'y, o'z ochib bering. Obunachilar, pollari shum kelgan mashinamizni. Zapaska balon bor, diskalar joy-joyda. Yaxshi. Nech pul deymiz amaki buni? 4600. Akaxonlar, 4600 dollar kamini qilib berishyapti. Telefon qilaverasizlar. Yaxshi, variant bank. Hozir 1 million amaki. Naq. Ishtiriga faqat, faqat naqd puliga. Nomerni aytib qo'ying. 95-lik. 151. 92. 92. 12 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Gap yo'q, charchama, savol ovoz bersam. O'y, qaysi biri nechchi yili? 14. Narxichi buni? 5600 kam bor aka. Akalar 2014 5600 dollar kamini qilib berishyapti. Toza mashinami bu? Gap, kelasiki yo'q. Yo'q. Mana sizlarga tozasidan. Kelaskasi yo'q odam. 2015 idan. Nech pul gaz narxini? 5600 dollar kamini qilib berishyapti. Endi so'z motor, gazi bor 100 talik. Rollari, gidravlika, padronkalar yaxshi holatda. Qayerda mashinasi bu? Qatovdan kelishibdi. Nasib berasizlar, bermaysizlar? Kechasi bo'lsa beraman. 1000 puli bor, 1.5 puli bor, telefon qilaversinmi? Yo'q. Qancha puli bor telefon qilsa? 3000. 3000 dollar puli bor-ya, telefon qilaverasizlar aka, mashinamiz bu. Prostoy gidravlik, ha? Yaxshi, nomer aytib qo'ying. 94-lik. 94-lik. 028. 22 52 bir telefon raqamlariga telefon qilaverasizlar. Akaxonlar, videoyimizni mana shu yerdagilar yakunlayapman. Tomoqlar qurib ketdi, ozgina dam olamiz. Orgi mashinamiz shu bo'ldi, akalar, 2014 dan yakunlayapman. Sog' bo'lasizlar, hurmatli obunachilar. Ozgina dam olib, yana dash bo'lsamiz, aytdim, 10 qator, 15 qator Nexia bor. Ancha mashina bozor bosilib ketgan. O'shlar hammasini suyib qilib beraman, akaxonlar. Endi like bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Podpiska bosib qo'yinglar, akalar. Mutlaqo tekin, yangi qonun chiqqan, hech qanaqa pul olmaydi like podpiskaga. Prosta shu motivatsiya hisobidagilar qabul qilaman xolos. Sog' bo'lasizlar, yaxshi kunlarni ko'rishinglar, hurmatli obunachilar. Muhammad Aliyev kelib bugun xizmatlarda bo'ldi, Aliyev kanalidan maxsus.